Yaxshimayapsiz, charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Hormang. Qani tojikistonlik tog'a? Tojikistonlik tog'a mana endi kelyapti. Nima настроение ngiz yo'q? Kayfiyati yaxshi, nimaga настроение bo'lmaydi? O'xshamayapti. Yo'q, Xudoyimga shukur, zo'r. Zo'rmi? Rahmat. Nima deysiz obunachilarga? Obunachilarga nima deyman? Avvalo hammasini ro'za, Ramazon kunlarini tabriklayman. Ularni ham topganligiga Alloh baraka bersin, tinch bo'lsin. Zo'r ekansiz. Ey, Alloh rozi bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'sh. Gap yo'q. Musofirchilik topgan pul hamma ham baraka qilay deydi. Hammamizga Alloh baraka bersin qilgan harakatimizga. Ilohi. Xo'sh, yaxshi kunlarda ishlataylik hammamiz ham. Qolgan obunachilarga ham Alloh shunaqa yuqori yuqori sovrinlarni nasib qilsin. Rahmat, rahmat, rahmat. Tojikistonlik aka, siz ham bir gapiring qani. Ha, biz nima deymiz endi, Ollohni bergani ekan, shu 4 yildan beri kutib kutib mana shu bugunga yetib keldik. Allohga shukur. Va shu Sheriklar ikkalamiz papalamiga nima qildik, man aytdim, keyin bir Allohdan bir tavakkal Qiziq qilib ko'ray. bo'ldimi? Ay, вообще so'ramang. Nimaga endi har holda bir kusoy nonni bo'lishib yeganimizdan keyin Gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Xudoga bir shukur. joyda ishlayversangiz, aka, ko'p ketib qolasiz ekan. Shunday. Endi har xil odam borda. Yana bitta 10 minglik adashmasam, andijonlik aka yutdi. Ular ham shunday 1,5 ming, 1,5 ming tashlab olgan ekanda. Просто bu sizlardan eshityapman-ku man. Bitta o'ziz ostidan bo'lardi-ku. Endi bu qandaydir nimada to'g'ri kelib qolgani. Bir o'ynab qo'yaylik deydi. Shunday. Obunachilar, mana o'sha tojikistonlik aka efirda ko'rgan edingiz, mana shu kishi, Gap yo'q. andijonlik aka mana bu kishi. Endi hammamiz ham bir odam, aka uka bo'lib 1,5 ming rubdan tashlab bir dona olgan bilet ikki kishi. Albatta mana yutuqlarni olib keldik. Akamizga yo'q. topshiramiz, mana bo'la olasizlar, xudo xohlasa. Hammaga shunaqa kunlar nasib qilsin, buyursin. Nima ish qilasizlar bu yerda, tag'in? Shu угольный zavodda, temirda shu. Temirda ishlaysizlar. Ha, qorayib. Ha, temirga kiysa bo'lar ekanda. Biz ham temir bilan shug'ullanamizda ozgina. Akalarimiz bor, temir bilan shug'ullanadi. Gap. Gazlik bilan kiysa yuklab berasizlarmi? Gap. Yo'q, unaqasi yo'qmi? Yo'q, xudo xohlasa. Gap yo'q, hazillashamiz. Hammaga shunaqa kunlar nasib qilsin. Laykni bosingizlar. Fura kelib qoldi, ovoz balandlar. Pastlar bo'lib qolmasin. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ruza Tuchkova, mana Tuchkovaga olib kelib yutuqlarni topshirdik. Hammaga shunaqa kunlar nasib qilsin. Ayting, ayting, hoji aka, ayting. Kasbkorimizga Alloh baraka bersin. Hammamiz ham qilayotgan ishlarimizni xayrli qilsin. Bu ro'za, Ramazon kunlarida Alloh baraka nurlarini yana ham hammamizga bersin. Iymonimizni but qilsin, tanijonlarimizni sof qilsin. Allohu akbar mana. Ey, rahmat sizlarga. Obunachilar rozi bo'lsin. Salomat bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar.